Assalomu alaykum azizlar, do'stlar, O'zbekiston xalqi. Bu narsadan xursand bo'layotganim bekdi, mana meni ukam Azamat mana yangi ishlarni boshlagan ekan, o'zi boshlagan edi. Hozir endi aloqada o'ziga yangi ish boshlagan ekan, ish boshlagan bilan zabar 24 soat, ya'ni hafta ichida 7 kun bo'lsa 24 soat to'xtovsiz uyquni bilmasdan bular любой время, endi любой время deyapti. O'sha paytda chaqirsanglar kun davomida kelishadi. Men baraka topsam hozir bular mana biroz chaqirganimga shu 11 15 minut ya'ni uzoq yarim soat ichida shuncha yetib kelganligi mana bitta o'z digital bilan bog'lanish holatda mana hammasini to'g'rilab berishdi, baraka topsin. Juda ham xursand bo'ldim. Ishiga omad tilayman, rivoj tilayman. Martabalar ulug' bo'lsin, ishlari zo'r bo'lsin. Rahmat azamat. Sog' bo'linglar, bo'ling. O'z digital 24 yetdi. 24 soat 7 kun ichida uyqusizlik bilan. Rahmat, sog' bo'ling.